Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfireh. Hürmetlik müminin ve müslimin cemaatler. Bugün bir uluğ günde, şereflik saatte, faziletlik ayyamda, uza yakınlardan bu mübarek camiaga ihlas ve muhabbet bilen Allah subhanahu wa ta'ala'nın emru fermanı bulgen iki rekaat Cuma namazını ada etiş mahsedinde teşrif buyurduk. Cenab-ı Bari Teala berçelerimizini basıp gelgen kademlerimizge ülken acir ve mükafatlar nasip etsin. Ve basken her bir kademlerimiz bilen günahlarımızını afu ve mağfiret eyleb. Özünün huzuru da derecat ve mertebelerimizini yukarı kılsın. Bizlerini bugünlük günde kıladigan taatü ibadetlerimizini kabul ve dualarımızını icabet eylegen bulsun. Sözümüzün iptidası da su bizini yoldan barge keltirgen, özünü nuru pakiden can bahşiş etken, rızkımız ve rozumuzge kefil ve vakil bulgen, anvai ni'metler ile memnun etken, iman ve İslam ni'meti bilen serefraz eylegen, Rabbimiz, Halık-ı Hakikimiz, Cenab-ı Bari Teala'ya bi'adad ve bi'hsab hamdu senalarımız, staiş ve maktavlarımız bulsun. Saniyen bütün dünyalarga rahmet ve mağfiret bulup gelgen, Sarvari kainat, zübde-i mahlukat ve mefharul mevcudat bulgen Cenab-ı Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemge durudu salavatlarımız, tahiyyat ve salamlarımız bulsun. Muhterem aziz braderler, bugünkü sohbetimizin mevzusu sünnetke amel kılış ve bid'atnin zararları degan sarloha ostida bo'larkan inshaallohu karim. Alloh taolo o'zining oxirgi dini bo'lmish islom dinini mukammal, uning ahkomlarini to'la to'kis qilib berdi. Bu Alloh taoloning mu'min musulmonlar uchun bergan bitmas, tuganmas ne'matidir. Bu haqda Alloh taolo Qur'oni Karim azimu sha'nda bunday marhamat qiladi. Astaiz billah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Sadaqallahu al-azim. Ana endi bugun diningizni kamoliga yetkazdim. Ni'matimni tamomila berdim va sizlar uchun islomni din bo'lishiga rozi bo'ldim deb marhamat qiladi. Qur'oni Karimdagi eng oxirgi nozil bo'lgan oyatlardan bittasi mana shu oyat. Bu oyat karima payg'ambar alayhisalotu vassalom hajjatul vadoda turganlarida Arafotda mana shu oyat karima nozil bo'lgan ekan. Bugun diningizni sizga komil qilib berdim deyapti. Din mukammal bo'ldi, kamolatiga yetdi bu din. Yana Alloh taolo ne'matimni to'la to'kis ham qilib berdim deydi. Va shu islom dinini din bo'lishiga rozi bo'ldim deb marhamat qiladi. Demak, bu oyatdan ma'lum bo'ladiki, dinimiz mukammal, uni ahkomlari to'la to'kis bayon qilib berildi. Dar haqiqat Alloh taolo islom dinini mukammal qilib, uning tomirini yerga mustahkam joylagan va shoxlarini osmonga qadar yetgan daraxt kabi qilgandir. Asluha sabitun fil ardi. Bu dini islomni tomiri, daraxtini tomiri yetti qavat yerni ostiga mustahkam joylashgan. Uni shoxlari esa samolarda. Xuddi o'shanaqangi bir daraxt kabi qilib qo'ydi. Sunnat nima o'zi desa, sunnat bu dinda yuriladigan yo'l deb ataladi. Sunnat degani, demak, dinda yuriladigan yo'l. Kim eng to'g'ri yo'lda yurmoqchi bo'lsa, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning yo'llarida yurishi lozimdir.
Ha? Bu dindagi bir to'g'ri yo'lni nima deylar ekan? Sunnat deylar ekan. Kim mana shu to'g'ri yo'lda yuraman desa, sunnatni mahkam ushlashligi lozim bo'ladi. Bu haqida payg'ambar alayhisolatu vasallam Jabir ibn Abdullah roziyallohu anhu dan Imom Muslim rivoyat qilib keltirgan hadisda shunday deydilar. Amma ba'du fa inna khayral hadisi kitabullah va khayral hadyi hadyu Muhammadin va sharral umuri muhdathatuha va kullu bid'atin dalalah sadaqa rasulullah sallallohu alayhi va sallam. Amma ba'd. Albatta so'zlarning eng yaxshisi Allohning kitobidir. Yo'llarning eng yaxshisi Muhammadning sallallohu alayhi va sallamning yo'lidir. Ishlarning yomoni yangi paydo qilinganidir. Har bir bid'at zalolatdir va har bir zalolat do'zaxdadir dedilar. Xo'p, demak, mana bu hadis sharifga qaraydigan bo'lsak, rasulimiz nima deyaptilar? Yo'llarning eng yaxshisi Muhammadning yo'lidir dedilar. O yo'l qaysi yo'l? Ana shu sunnat yo'li. Qur'oni Karimning 40 dan ortiq oyat karimalarida mo'min musulmonlar rasulimiz alayhisolatu vasallamga itoat qilish va ergashishga buyurilgan. Qarang, 40 dan ortiq oyat karimalarida ey ummatlar Payg'ambaringizga ergashing, sunnatini lozim tuting deb Xudo buyurgan. 40 dan ortiq oyatlarda. Jumladan Hashr surasida Alloh taolo marhamat qilib Astaizu billah va ma ataakumur rasul fakhuzuhu va ma nahakum anhu fantahu deb marhamat qiladi. Payg'ambar sizlarga keltirgan narsani olingiz. Payg'ambar sizga Xudo tarafidan nimani olib kelgan bo'lsa, o'shani oling, mahkam ushlang. Va ma nahakum anhu fantahu, sizni nimadan payg'ambaringiz qaytargan bo'lsa, bas undan tiyiling, saqlaning. Wattaqulloh va Allohdan qo'rqing. Albatta Alloh jazosi qattiq zotdir deb marhamat qiladi. Demak, payg'ambar alayhisolatu vasallam bizga nimani buyurgan bo'lsalar, shuni mahkam tutishligimiz lozim ekan azizlar. Nimadan bizni payg'ambar alayhisolatu vasallam qaytargan bo'lsalar, o'shandan tiyilishligimiz, qaytishligimiz ana har birimizni ummatlik burchimiz hisoblanar ekan. Ummatlik burchimiz. Xudo shunga buyuryapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hazratlariga itoat qilish u zot keltirgan shariatlariga amal qilish shariatimiz talabidir. Qarang, shariatimizning talabi hisoblanar ekan. Dini islomni talabi shu payg'ambar alayhisolatu vasallamga itoat qilish, u zot keltirgan shariatga amal qilish hisoblanar ekan. Xo'p, bu haqda mana Jabroil roziyallohu anhu Jabir roziyallohu anhu da rivoyat qilingan hadisda shunday deyiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uxlab yotganlarida huzurlariga farishtalar keldilar. Farishtalarning ba'zilari bu kishi uxlayapti deyishdi. Ba'zilari esa ko'zlari uxloq, qalblari uyg'oq deyishdi. Ko'zlari uxlayapti, lekin qalblari uyg'oq bu kishini. Keyin farishtalar aytdilarki, payg'ambarimizga ishora qilib turib, mana shu birodaringizga bir masal bor. Ya'ni bir zarba masal bor, bir o'xshatishi bor. Qani bir zarbul masal keltiringlarchi dedilar. Qani hammamiz bir zarb masal keltiraylikchi bu kishini. Shunda farishtalar aytdilarki, albatta bu kishi hovli qurib ziyofat uyushtirgan zotga o'xshaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'xshashlari bir hovli qurib odamlarni o'sha hovliga ziyofatga chorlagan kishiga o'xshaydi. U zot bir da'vatchi yuboribdi. Ya'ni bir uy qurib, o'sha uyga ziyofat uyushtirib, bir da'vatchini ham yuborib, nima qildi? Odamlarga yubordi. Kim da'vatchiga javob bersa, hovliga kiradi va ziyofatdan baham ko'radi. Chaqiriqqa labbay degan odam
boradi o'sha ziyofatda ishtirok etadi, bahra oladi. Kim da'vatchiga javob bermasa, hovliga kirmaydi va ziyofatdan baham ko'rmaydi dedilar. Ba'zi farishtalar aytdilarki, bu gapni tavil qilinglar, tushunsin deyishdi. Ha, buni endi tavil qilib beringlar. Buni ma'nosi nima bo'ladi deyishdi. Farishtalar aytdilarki, hovli deganimiz u jannat dedilar. Da'vatchi esa Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Kim Muhammad sallallohu alayhi va sallamga itoat qilsa, batahqiq Allohga itoat qilibdi. Kim Muhammadga sallallohu alayhi va sallamga osiy bo'lsa, batahqiq Allohga osiy bo'libdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam odamlar orasini farqlovchidir deb marhamat qildilar Imom Buxoriy rivoyatlari. Demak, payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'xshashlarini qilib beryapti farishtalar. Alloh taolo bir uy quribdi, u jannat ekan. O'sha jannat degan uyga odamlarni chaqirishlik uchun da'vatchi qilib Rasulimiz alayhisolatu vasallamni yuboribdi. Kim u kishining da'vatlariga labbay deb quloq solib, sunnatlariga ergashsa, o'sha ziyofatdan bahra oladi, ya'ni jannatga kiradi. Kim quloq solmasa, da'vatlarga ijobat qilmasa, jannatga kirish ne'matidan mosuvo bo'ladi. U kishini o'xshashlari mana shu dedilar. Yana muhtaram aziz birodarlar, bu sunnat haqida gapirilganda Ayrboz ibn Soriya roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis sharifni keltirib o'tishlik maqsadga muvofiq bo'ladi. Ayrboz ibn Soriya roziyallohu anhu aytadilarki, qoma an-nabiy sallallohu alayhi va sallama xatiban. Bir kun payg'ambar alayhisolatu vassalom bizi ichimizda edilar, o'rinlaridan xutba o'qigani turdilar. Fawa'azana maw'izatan balighatan wajilat minha al-qulub. Va bizlarga shunday mavize qilib berdilarki, qalblarimiz titrab ketdi. Va zarafat minha al-uyun, beixtiyor ko'zlarimizdan yoshlar oqib ketdi. Faqulna ya Rasululloh, biz unaqangi suhbatni, unaqangi mavizani hali eshitmagan edik. Shunaqangi vaz qildilarki, ko'zlarimizdan yoshlar oqib ketdi, qalblarimiz titrab ketdi. Va biz aytdikki, ey Allohning rasuli, ka'annaha mau'izatum wad'in. Ey Allohning rasuli, bu mau'izangiz xayrlashuvchi, vidolashuvchi kishining mau'izasiga o'xshab ketdi-yu. Xayr ma'zur qilib turgan odamni mavizasiga o'xshab ketdi bu vaziz. Fa'usina ya Rasululloh. Ey Allohning rasuli, bizga vasiyat qilib qo'ying, bizga nasihat qilib qo'ying dedik. Demak, suhbatlaridan, mavizalaridan ma'lum bo'ldiki, dunyodan ketayotgan odamni vazini qildilar. Ummatlari bilan xayrlashayotgan odamni mavizasini qildilar. Demak, bilinyaptiki, bu zotni umrlari g'animat bo'lib qoldi deb biz tushundik-ku, biz ummatlarga bir nasihat qilib qo'ying, vasiyat qilib qo'ying dedik. Faqolan nabiy sallallohu alayhi va sallam, shunda bizga payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, alaykum bi sunnati, alaykum bi sunnati. Ey sahobalarim, ey ummatlarim, sizlarga vasiyatim shuki, mani sunnatimni mahkam tutinglar. Sunnatimni o'zlaringizga lozim tutinglar deb ikki marotaba qaytardilar. Sunnatimni mahkam ushlang, sunnatimni o'zingizga lozim tuting. Kayfama usalli fasallu misli. Men qanday namoz o'qigan bo'lsam, ana shunday namoz o'qing dedilar. Men qana namoz o'qidim? Sizlar ham xuddi shunaqa namoz o'qinglar. Kayfama jahattu fajahidu, men qanday jihad qilgan bo'lsam, sizlar ham xuddi mendaqa jihad qilinglar. Kayfama akaltu va sharibtu va nimtu, faf'alu misli,
men qanday yegan bo'lsam, men qanday ichgan bo'lsam, men qanday uxlagan bo'lsam, sizlar ham xuddi shunday yeyinglar, ichinglar, shunday uxlanglar dedilar. Mani vasiyatim sizlarga shu. Qanday ovqatlangan bo'lsam, shunday ovqatlaninglar, qanday ichimlik ichgan bo'lsam, shunday ichinglar, qanday uxlagan bo'lsam, shunday uxlanglar. If'alu misli fi kulli af'ali. Nima ish qilgan bo'lsam, sizlar ham nima ish qilsalaringiz, har bir ishingizda men qilganda qanday ishlarni qilinglar. Wattabi'u sunnati va mani sunnatlarimga ergashinglar. Qala alaykum bi sunnati va sunnatil xulafa'ir roshidin. Va yana marhamat qildilarki, mani sunnatimni o'zingizga lozim tuting va xulafa'ir roshidinlarimni to'g'ri yo'lga boshlovchi va hidoyat topgan xulafolarimni sunnatini ham o'zingizga lozim tuting. To'rtta xalifalarini aytibdilar. Abu Bakr Siddiq, Umar Adil, Usmon Zinnurayn, Aliyul Murtazo karramalloh jahum. Ana shu zotlarni ham sunnatlarini mahkam ushlang. Min ba'di mandan keyin. Mandan keyin sunnatini mahkam ushlang va xulafoi roshidinlarimni sunnatini mahkam ushlang. Qarang bu yog'ini qarang. Tamassaku biha va addu alayha bin nawajiz. Shu qadar mahkam ushlarki, u sunnatlarimni va xulafolarimning sunnatlarini oziq tishlaringiz bilan mahkam tishlab oling. Oziq tish bilan mahkam tishlang deganlari, qattiq ushlang, sunnatga mahkam bo'ling, sunnatga bee'tibor bo'lmang. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sawfa yajidu ikhtilafan kaseera. Bas mandan keyin kim yashaydigan bo'lsa, tezda ko'p ixtiloflarni ko'radi dedilar. Mandan keyin ko'p ixtiloflar bo'ladi. Turli-turli bid'atlar, xurofotlar chiqib ketadi. Odamlar har yo'llarga, har ko'chalarga, har ya'ni firqalarga bo'linib ketadi. O'sha paytda sunnatni mahkam ushlagan odam najot topadi. Shuning uchun mani sunnatimni va xulafoi roshidinlarimning sunnatlarini mahkam ushlanglar deb Rasulimiz alayhi salatu vasallam bizlarga vasiyat qildilar, nasihat qildilar deydilar Irboz ibn Soriya radhiyallohu anhu. Demak, bu vasiyat azizlar har bir ummat uchun qilingan nasihat. Qarang, qanchalik endi biz bugun sunnatga amal qilalayapmiz. Men namoz o'qiganimda qangi namoz o'qinglar deyaptilar u kishi. Qarang, u kishi namoz o'qiganda qangi o'qiyalayapmizmi? Men yeganimda qangi yeyinglar dedilar. O'tirishimizda, taomlanishligimizda sunnatga rioya qilyapmizmi? İçimlik içişte menge ergeşiler dediler o zat. Hani oturup içişti bile yapbiz mi ya parzellerimizi örgüt yapbiz mi? Zemzem sudan başka hemen içindik yine oturup içken oğlum ya kızım diye yapbiz mi bugün? Uzumuzdan kap katlı adamlar tike turup içi yapbiz ki. Oturup su içti sünnetliğini bilme yapbiz o. Bu ümmette hali şu cöyge yetip geldi o. Oturup su içti sünnetliğini bilme yaptı. Yürüm ovqatlanmagin, qo'lingda non ko'tarib yurma o'g'lim qizim, o'tirib taomlan, o'tirib bir joyda o'tirib yeyishlik sunnat deb o'rgatyapmizmi? Mana endi taomlanishimizni qarang. Yonboshlab olib yeydigan odamlar bor. Qaytarganlar payg'ambar alayhisalotu vassalom unaqangi yonboshlab biqiningizga yassib qo'yib o'tirib ovqatlanishlikdan. Va hokazo azizlar, uxlaganda Rasulullohni sunnatlariga mos uxlayapmizmi qani? Qanaqangi uxlardilar u zot? Farzandlarimizga o'rgatyapmizmi shu sunnatlarni yoki o'zimiz amal qilyapmizmi? Qilalganimiz yo'q aziz birodarlar. Bu vasiyatlari hammamiz uchun qilingan vasiyat, bu nasihat, bunga azizlar amal qilib borishligimiz kerak. Ilgarigi sahobalar ular bekorga roziyallohu anhu bo'lmagan,
Qachon nomlarni zikr qilinsa Alloh ulardan rozi bo'lsin deymiz, duo qilamiz haqlariga. Bekordan bekorga u maqomga ega bo'lmagan o'z zotlar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning har bir sunnatlarini ko'z qorachig'idek asrab, har bir sunnatlariga to'la to'kis ado qilishga ular harakat qilgan. Bizni hozir bilganimiz ko'p, lekin amal qilganimiz kam. Ko'p narsani bilamiz, ko'p hadis bilamiz, lekin kam hadisga, kam sunnatga amal qilamiz. U zotlar buni teskarisi bo'lgan. Bir Rasulullohdan hadisni eshitdimi, shunga amal qilib, hayotiga shuni tatbiq qilmaguncha boshqasini eshitdim, men vazifamni ko'paytirib yubormay deb qo'rqqan ular. Oldin bunga amal qilay, buni hayotimga tatbiq qilay, keyin eshitay degan. Biz mingta narsani bilamiz, lekin bittasiga ham to'g'ri amal qilalganimiz yo'q. Ular sunnatni mahkam ushlagan va amal qilgan birodarlar. Bunga misol mana Imom Buxoriy rivoyat qilib keltirgan hadis Ummu Habiba radhiyallohu anha onamizdan. U zot aytadilar: "Sami'tu an-nabiyya sallallohu alayhi va sallam yaqul: Man salla 12 rak'atan fi yawmin wa laylatin buniya lahu bihinna baytun fil janna." Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytgan ekanlar: "Kimiki bir kechayu kunduzda 12 rakat namoz o'qisa, jannatda uning uchun bitta uy quriladi" degan ekanlar. Ya'ni bundan maqsad nima edi? As-sunanur rawatib. Sunnati rawatiblar. Har bir namozlarimizning sunnatlari. Bomdodni sunnati, peshinni sunnati, hammasini qo'ysa 12 rakat. Kim degan ekanlar, 12 rakat namoz o'qisa, ya'ni sunnati rawatiblarni o'qisa, jannatda unga bitta uy quriladi degan ekanlar. Endi bu yog'ini eshiting. Shu Ummu Habiba onamiz aytayaptilarki, "Ma taraktuhunna munzu sami'tuhunna min Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam." Allohga qasamki, men shu hadisni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan eshitganimdan beri bu sunnat ravotiblarni tarqiganim yo'q degan ekanlar. Eshitgan kunimdan boshlab hozirgacha men tarqiganim yo'q. O'rnida o'qib kelganman degan ekanlar. Hozircha ichimizdagi mana besunnatlar. Farzni o'qi, sunnatni o'qi, nima qilasan deyapti. Bu ravotib sunnatlarini ham safarda ham hazarda, musofirchilikda ham o'qish kerak birodarlar, muqim bo'lganda ham o'qish kerak. Hech qayerda yo'q, safarga chiqqanda musofir bo'lganingda sunnatini o'qimay qo'yaver degan joyi yo'q. Balki 4 rakatli namozlarda agar musofir bo'lib qolsang, qasr qilib 2 rakat qilib 4 rakatli namozni o'qishga Xudo buyurgan, u Xudoning amri. Lekin safarda sunnatni tark qilishlik sunnat degan gap yo'q ekan. Mana onamiz aytibdilar, eshitganimdan buyon tark qilganim yo'q. Mana o'zim nechtasini ko'raman, deb peshinda o'qib, deb orqani qarasam nechtasi chiqib ketyapti. Yosh-yosh ballarni ham aynityapti bu badbaxtlar. Yoshi tuppa tuzi yaxshi namoz xon ballarda aynitib tashayapti. O'shanaqangi bemazhab, besunnat ulfatlari. Muhtaram aziz birodarlar, bu oqibati yomon bo'ladi. Kimiki meni sunnatimni tark qiladigan bo'lsa, nima deganlar payg'ambar alayhisolatu vasallam? Aytganlar, hamma ummatim jannatga kiradi, lekin yuz o'girganlar kirmaydi degan ekanlar. Shunda so'rabdilarki, "Ya Rasululloh, yuz o'girgan kimlar ular?" deganda o'zot aytgan ekanlar, "Kim menga itoat qilsa, sunnatimni ado qilib, sunnatimda payravlik qilsa, u jannatga kiradi. Lekin kim meni sunnatimni tark qilsa, sunnatimga amal qilmasa, u yuz o'girgan bo'ladi, u jannatga kira olmaydi" degan ekanlar. Shafoatdan benasib bo'ladi u degan ekan. Ana shu namozlarimizdagi sunnatlarni, ravotib sunnatlar, bularni qoldirmasdan safarda yu hazarda nima qilish kerak, o'qish kerak. U haligi besunnat miyasi aynib qolgan deyman u mavlarni. O'sha miyasi aynib qolganlarning gapiga quloq solmang.
Ota boğaz kıyan işte kılın. Çünkü min yıllardan beri okup geliyordu. Olsun ziyade olsa ziyade olardı. Kem bugün yok, siz hem kem bulmayız. Eğer şu sünneti tarkılışta devam etsiz, ahırı namaz diyen tarkılaz. İnkar kılıç derecesi ki var gelirler diyen bana tarihte turuptu. Kapır bulup gitken mezheplerden çıkıp, bir mezhep bulup, kapır bulup mürted bulup gitkenlerde hikayeleri bana kitaplarımızda turuptu. Allah özü asrasın. Ya bu mesela bana yine Ali raziyallahu anhu'nun hadisleri. Ukşeteller ki Câ ileyhi yevmen fî beytihi ve huve ma'a Fatime binti Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Fecelese beynena alel firâşi. Ali raziyallahu anhu eteller ki bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam bizim üyümüzge kirip geldiler. Biz Fatime bilen birge yaşar edik. Şu biz uykuya yatıyorduk indi. Resulümüz aleyhissalatü vesselam kırıp geldiler o kurbanın üstüge bizi ortamızge oturdular. Sonra şunu dediler. Her günü uhlaşizden evvel Subhanallahi 33 33 meratebe Subhanallah diler dediler. 33 madde elhamdülillah dediler. Ve 34 madde Allahu Ekber diler. Şunu okumasından durup yatmaylar uykuya deyip bizge Peygamber aleyhissalatü vesselam örgettiler şunu. Şimdi Ali raziyallahu anh eteller ki ben bana şu sözünü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işkenimden biyom bu işini tarkıgenim yok. Şu zikirlerini etmesinden durup uykuya yatmadım deyaptılar. Karın adli bir zikirini örgettiler uykudan. Aldın, uklamasızda aldın şunu, okum yatayım. Digenler şunu bizge ettiler. Şunu de yaptılar, işkenimden beri tarkı gelmiyor. O günce şunu adatlı gene keller. İşittim mi uzatlar bir sünnetke, amel kılıçlikke şuna kengiyorlar, kattık azlar, bel bağlayan zatlar bugün. Ya bu mesela bana yine, ya sahabeler eterler ki ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın üylerde idim. Bir idişte taamlendik. Yedi tatişu fi taam. Kulum beden haligi tavadigi avukatını ağıdan bağıdan çıkılıp alıştı başladım. Şunda Peygamber aleyhissalatü vesselam ettiler ki ya gulamu semmillah. Ey bala bismillah digin. وَكُلْ بِيَمِينِكَ اُنْ قُلِنْ دَنْيِيْنْ اُنْ قُلِنْ بِلَنْيِيْنْ وَكُلْ مِمَّا يَلِيكَ وَاُزِينَ عَلْدِينَ دَنْيِيْنْ Demenge şunu ettiler, şu adabda örgü ettiler. Ölgünümce çünkü adetlendim ben. Ölgünümce Bismillah'ını etip, on kolum bilen, özümü aldımdan o katlar işte ben nüme kıldım, adetlendim diye yaptılar. Demek sahabeler azler şu sünnetke amal kılıçlıkke onlar katlı bil bağlayan. Bizge hoşap, bu sünnet eken, bu sünnet eken, bu hadiste ukepteyken duramız deken amal kımemize onlar amal kıyken eken aziz biraderler. Yine bünge hoşagen azler misaller kop, her bir işte, her bir pilde uzatlar, sahabeler, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ge nima qilgan ergashgan. Mana oldin ham aytib berganman, yana o'rni kelganda aytib beraman. Ibn Umar raziyallohu anhu hazratlari. Umar ibn Xattob raziyallohu anhu o'g'illari Abdulloh Madinadagi eng buyuk sahobalardan, olim sahobalardan bo'lganlar bu kishi. Shu zot qarang. Kichina vaqtlarida, yosh go'daylik vaqtlarida Payg'ambar alayhisolatu vassalom Madinadan Makkaga safar qilgan ekanlar. وكان في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم صغيرا و عبد الله بن عمر اوشا بیتده کچکینه بر یاشکینه گوده بگنه کلر قنین لیکن اوشا یاشلیک دورلرده پیغمبر علیه السلام مدینه ده مکه گه شو سپرگه اتلنگلرده رسولمزده بر اشتگرگنه کلر
Endi bu kishi oradan yillar o'tib, katta bo'ldilar Madinada, ulug' yoshi ulug' keksa sahobalardan bo'lib qoldilar. Lekin u zot qarang. Yas'alu sahabata al-kibara 'anil amkina lil-amkinati allati sarat fiha naqatun nabiy sallallohu alayhi va sallam. Orada ancha vaqtlar o'tib, bu kishi ham shu hajmi umra safarini niyat qilib, Madinadan Makkaga yo'lga chiqmoqchi bo'lganlarida sahobalardan so'rabdilar ki, payg'ambar alayhi salatu vasallam Makkaga safarga chiqib ketayotgan vaqtlarida tuyalari qayta turuvdi. Tuyalarini qayta qo'yib turib, Madina ahlilari bilan xayrlashgandilar. O'sha joyni menga ham ko'rsatinglar debdilar. O'sha paytdagi sahobalar ko'rganlar fayushiruna ila mawadi'a. Nima qildilar? O'sha payg'ambar alayhisolatu vasallamni tuyalari turgan joyini ko'rsatdilar. Aytdilarki, nazunna anna naqatahu mashat min huna aw min huna. Biz o'ylayapmizki, agar xotiramiz pand bermasa, yo mana shu yerdan yo mana shu joydan xayrlashib turib, shatdan tuyalari yurishni boshlagan debdilar. Shunda Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu nima qildilar? Yasiru binaqatihi fawqa hadha at-tariq wa yaqul la'alla khuffan yaqaw ala khuffin. Tuyalarini shunday olib kelib turib, haligi sahobalar ko'rsatgan joyga orqaga tuyani bir yurgizib, oldiga yurgizib turib, haligi joyga tuyalarni qo'yibdilar. Va nima debdilar? Men umid qilamanki, o'sha muborak tuyaning tuyoqlari turgan joyda meni ham tuyamning tuyoqlari turibdi deb umid qilaman degan ekanlar. Qarang, hozirgi tilda aytganda santimetrigacha olib borib o'rnatib qo'yibdilar-da tuyalarini. Nimaga shu ishni qildilar? Bu sunnatga ergashish, birodarlar. Nima deganlar payg'ambarimiz yuqorida aytdilar-ku, nima ish qilsalaringiz, o'sha ishda men nima qilganman, qanday qilganman, shunday qilinglar deganlar. O'shanga asosan shu ishni qilganlar u kishi. Endi qarang bu yog'ini. Va kana ibn Umar fi asna'i tariqi yas'aluhum. Endi Makka Madinadan Makkaga qarab yo'lda ketishyapti-yu, yana ibn Umar so'rayaptilar. Ayna kana an-nabiy sallallohu alayhi va sallam yastarihu tahta ayyi shajaratin. Farubbama asharu lahu ila ba'dhi shajarati. فياتي ابن عمر وينزل ويستريح تحتها فعلا لفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم yo'lda ketib turganlarda yana so'rarkanlarki payg'ambar alayhisolatu vasallam qaysi joyda to'xtab dam olardilar o'sha joyni menga ko'rsatinglar derdilar va sahobalar ishora qilishardiki mana shu daraxt tagida to'xtab shatta janob dam olganlar desalar o'sha joyda to'xtab hammani to'xtatkizib, o'sha daraxtni tagiga borib, ozgina rohatlanib, dam olib, keyin yo'lda davom etardilar. Nimaga shunday qilardilar? Har bir ishlarida o'zotga ergashlik uchun, har bir amallarida o'zotga taqlid qilishlik uchun Ibn Umar radhiyallohu anhu shunday qilar edilar. Bunga o'xshagan aziz birodarlar, misollarimiz juda ko'p, gapirsak gaplarimiz nihoyatda ko'p. Lekin bu gaplarimizni hammasini azizlar xulosasi shuki sunnatga ergashaylik, sunnatni mahkam ushaylik azizlar shunda adashmaymiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlar, men dunyodan o'tib ketyapman-u, lekin sizlarga ikkita narsani tashlab ketyapman. Modomiki o'sha ikkita narsani mahkam ushasalaringiz hech qachon adashmaysiz. Birinchisi Qur'on, ikkinchisi sunnatimni tashlab ketyapman degan ekanlar. Shuni mahkam ushlasangiz ikkalasini hech qachon yo'ldan adashmaysiz, sirotul mustaqim yo'ldan toymaysiz deb Rasulimiz alayhi salatu vasallam marhamat qiladilar. Demak, har birimiz azizlar sunnatlarga ergashib bid'at, xurofotlardan, din yo'liga xilof bo'lgan ishlardan, yangi paydo bo'lgan islom diniga yot bo'lgan, teskari bo'lgan ishlardan tiyilishligimiz zarur hisoblanadi. Oisha roziyallohu anha onamizdan Imom Buxoriy rivoyat qilib keltirgan hadis sharifda
Peygamber aleyhi salatu vesselam merhamet kılıp eterler ki men ahdese fi emrina haza ma leysa minhu fehuve raddun sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kim ki bu işimizde, yani din işimizde unda yok narsani paydo qilsa u qaytarilgandir, u marduddir dedilar. Bir odam bir ishni paydo qilsa, o'sha paydo qilgan yangi ishi dinga aloqasi bo'lmasa, sunnatga xilof bo'lsa, bu din ishimizda yo'q narsa bo'ladigan bo'lsa dedilar, u mardud, u qaytarilgan. Unga hargiz amal qilib bo'lmaydi, unga ergashib bo'lmaydi. Hadis-i şerifdagi fi amrina degan, ya'ni ushbu ishimiz deganda deganlaridan maqsad, ya'ni din, shariat islom nazarda tutilgan. Endi unda yo'q deganda nimaga ishora bo'lyapti? Shariatda mutlaq bo'lmagan yoki shariatning umumiy qoida va dalillari dalolat qilmagan amal tushuniladi. Na Qur'onda, na hadisda, na bir sahobalarning ishlarida yo'q bir ishlar. Shariatga umuman aloqasi bo'lmagan ishlar degan ekanlar. O'sha ishlar mardud, u qaytarilgandir. Endi Hanafi mazhabimizning muhaqqiq olimlaridan Mulla Ali al-Qori rahmatullohi alayhi shunday marhamat qilarlar. Va ma'nal hadis anna man ahdasa fil islam ra'yan lam yakun lahu min al-kitab wa sunnati sanadun zahirun aw khafiyun malfuzun aw mustanbatun fa huwa mardudun alayhi. Mulla Ali al-Qori aytadilarki, bu hadisning ma'nosi shuki, kim islomda bir fikr o'ylab topsa, o'zicha islomda bitta fikr o'ylab topsa, unga Qur'ondan ham sunnatdan ham ochiq oydin yoki maxfiy lafzi yoki mustanbat, ya'ni ijtihod qilib topilgan asos bo'lmasa, ochiq oydin bir hujjat yo'q yoki bir maxfiy yashirin hujjat ham yo'q yoki ijtihod qilib olingan bir asos ham yo'q unga, o'sha fikr yoki amal nima qilingan, rad qilingandir degan ekanlar. Hech qanaqangi bir asosli dalili yo'q. Na zohiriy dalillar, na maxfiy dalillar. Na mujtahid ulamolarimiz taraflaridan ijtihod qilib olingan, chiqarilgan bir asos yo'q, dalil yo'q. O'sha ishlar nima qilingan degan ekanlar, mardud. U ishlar qaytarilgan. Bizi shariatimizda u yo'q. O'shanga amal qilgan odam nima bo'ladi? Gunohkor bo'ladi, osiy bo'ladi. Xudoning oldida yuzi qaro bo'ladi. Hofiz ibn Hajar Asqaloniy rahmatullohi alayhi hazratlari esa mazkur hadis sharifning sharhida shunday deganlar. Bu dinni soxtalashtirib buzishdan asrovchi hadislar jumlasidan bo'lib muhim qoidani o'z ichiga olgan. Qarang, bu hadis sharif bor-ku, Oysha onamiz rivoyat qilingan. Mana shu hadis. Kim bir ishni paydo qilsa, u ish dinimizda bo'lmaydigan bo'lsa, u mardud degan hadis. Dinni soxtalashtirib buzishdan asrovchi hadislar jumlasidan ekan bu. Ya'ni bu deganlari dinga zid va dinning dalillari qoidalariga xilof bo'lgan har qanday bid'atni rad qilish lozim ekanligini ifodalaydi. Qarang, ammo dinga zid bo'lmagan, shu bilan birga uning asoslariga tayangan holatda keyinchalik dinni himoyalash uchun joriy qilingan amallar rad etilmaydi. Bunga mana qarang, bu yoqda kelarkan bevosita bid'at so'zini mana shu yerda ta'riflab o'tib ketish kerak. Bid'at nima o'zi desa, qarang, bid'at so'zi o'zi lug'atda o'xshashi bo'lmagan yangi narsani paydo qilish, diniy aqidalarga kiritilgan o'rinsiz isloh. O'rinsiz isloh. Ana shuni nima deydi? Lug'aviy ma'noda ana bid'atni lug'aviy ma'nosi mana shu. Endi istilohda nima degani u desa,
İzzuddin İbn Abdüssalam eterler ki bid'at diyeni el bid'atu fi'lu ma lem yuhad fi asri Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bid'at Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin davrlarda bulmagan narsani amalga oshirishdir dediler. Peygamber aleyhissalatu vesselam'nin davrlarda bulmagan işini amalga oshirishligini nima deyilarkan? Bid'at deyilarkan. Demek ibadetlerde asr-ı saadette uchramagan belki keyinchalik dinde yangi paydo bo'lgan amallar bid'at hisoblanadi. Dinde dinga yangilik kiritish go'yoki Alloh va uning rasuli bilmagan narsani men topdim degan da'voni qilishdir. Qarang, bu bid'at paydo qilish shuna yomon narsa ekanki, qarang, Alloh saqlasin. Xudo bilmagan, payg'ambari bilmagan narsani men bildim. Xudo topalmagan, payg'ambari topalmagan narsani men topdim deyish bilan barobar ekan. Na'uzu billahi min zolik, Alloh o'zi asrasin. Vaholanki İslam Alloh tomonidan yuborilgan mukammal va barkamol dindir. Yuqoridagi oyatda keldi. Bunga biron narsani qo'shish, buni yana ham takomillashtiraman, yana ham rivojlantiraman degan narsa o'zi ketmaydi. Bu o'zi mukammal din bu. Biz musulmonlarning vazifamiz dinimizning mohiyatini to'g'ri anglab yetib hayotimizga tatbiq qilish va turli bid'at xurofotlarni paydo qilmaslikdir. Hamma narsa bayon qilingan birodarlar. Xulam qurg'am qomada hammasini Alloh taolo Qur'onda bayon qildi. Mana sizlarga aytib bersam, sahobalarni ustilaridan ermay qilib, mazah qilib g'ayri dinlar so'rarkan. Sizlarni payg'ambarlaringiz ishimizga qaraganda xaloda hojatxonada nima ishlarni qilish borasida ham gapirar ekan sizlarga deb mazah qilar ekan. Istihzo qilib sahobalarni ustilaridan kulish maqsadida shunaqangi der ekan. Shunda sahobalar qaddilarini rost tutib bunda faxrlanib nima der ekanlar? Ha, Payg'ambar alayhi salatu vasallam bizlarga hamma narsani o'rgatganlar. Hattoinki haloda nima ish qilishligimiz, Alloh nastaqbilal qiblata, qiblaga oldimizni, orqamizni qilmasligimizni o'rgatganlar. O'ng qo'l bilan mustahab qilishdan, o'ng qo'l bilan istinjo qilishdan bizni qaytarganlar. Chap qo'ling bilan istinjo qilasan, chap qo'ling bilan mustahab qilasan deb o'rgatganlar. Tezakka yoki suyakka istinjo qilishdan bizi payg'ambar alayhisolatu vasallam qaytarganlar. Va bizlarni kessak bilan tozalanishligimiz istinjo qilishlikka buyurganlar. Uchtadan kam bo'lmasligiga buyurganlar. Tog' bo'lsin, eng ozi uchta bilan tozalangin deb bizga buyurganlar deb nima qilishar ekan sahobalar aytishar ekan. Demek etmoqchi bo'lganim, bu din shunaqangi mukammal dinki azlar hojatxonada nima ishlarni qilishimiz kerak, o'shangacha o'rgatib qo'yganlar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Yana sahobalarning yana bir gaplari bor, esimga kelib qoldi. Tarakana Rasulullah sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bizlarni tark qilib ketdilar, vaholanki bizga degan ekanlar. Osmonda uchib yurgan har bir qushni kerak bo'lsa ilmini o'rgatib ketdilar degan ekanlar. Osmonda qanoti bilan uchib yurgan qush haqida ham bizga ilm berib ketganlar. Bu deganlari hamma narsani bayon qilib ketganlar. Endi bunga nima qilish? Qo'shish, uni chatish hargiz azlar kerak emas. Boriga amal qilaylik, yaxshi o'rganaylik. Hayotimizga tatbiq qilaylik, shuni o'zi azizlar katta vazifamiz, zimmamizdagi mas'uliyatimiz shu. Endi azizlar bid'at ham ikkiga bo'linar ekan, bid'at. Bid'ati hasana va bid'ati sayyi'a bor ekan. Bu degani bid'ati hasana nima degani desa,
Şariatta aslı bo'lgan amalni, şariatta aslı bo'lgan ishni shu asliga tayanib, uni shakllantirish uchun joriy qilingan qo'shimcha amallarga aytiladi. Uni shariatda nimasi bor, uni asosi bor. Endi o'shani yana ham takomillashtirishlik uchun o'ylab yangi paydo bo'lgan ish. Bunga masalan Hazrat Umar radhiyallohu anhu ishlarini misol qilish mumkin. Sunnat amal bo'lgan taroveh namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jamoat bilan o'qimasdilar. O'zi sunnat amal, lekin jamoat bilan Rasulimiz alayhisalom o'qimasdilar. Lekin Hazrat Umar radhiyallohu anhu xalifalik davrlarida mazkur namozni imomga iqtido qilib jamoat bilan o'qishni joriy qildilar va nima deb qo'ydilar? Odamlar hammasi bir qorini orqasida tarovihda Qur'onga somi bo'lib turganini ko'rib, orqadan qarab turib, qanday ham yaxshi bid'at bo'ldi ya deb qo'ygan ekanlar. Demak, uni shariatda nimasi bor? Asli bor. U tarovih sunnat. Uni shariatda uni asli bor ish. Endi shuni nima qilyaptilar? Odamlar tarqa o'qimasin-u. Bitta qorin orqasida tartib bilan turib, chiroyli bo'lib bir Qur'onga somi bo'lsin deb bir qorin orqasiga jamlab qo'ydilar odamlarni. Ana shuni degan bid'ati hasana. Bu yaxshi bid'at. Yo bo'lmasa bunga masalan azizlar Qur'oni Karimni mana Usmon roziyallohu anhu nashr qildirishlari va boshqa-boshqa ishlar ko'p bunga. Shunga binoan diniy ilmlar o'rgatish uchun alohida masalan madrasalar qurish asli yo'q edi. Asli ilm olish, ilm o'rganish bor, lekin madrasa degan bir binolar yo'q edi Rasulullohning davrlarida. Lekin shu ishlar bo'ldi. Nima ekan? Bu ham bid'ati hasana. Mana kitoblar chop qilish, masjidlarga gilam solish, mana yerda o'qilardi. Mayda shag'allar toshlar hamma joylarga botib ketardi o'sha paytlarda. Masjidlarga gilam solishlar masalan, bular hammasi nima? Bid'ati hasana, ya'ni maqtalgan va yaxshi bid'at. Shuning uchun mana o'sha Mavludi Sharif o'qish yoki o'qitish ham o'sha bid'ati hasanalar sarasiga kirdi. Xo'p, endi bid'ati sayyi'a, yomon bid'at. Mana dinimizda shu qaytarilgan ish u qaysi desa, shar'iy asosga ega bo'lmagan biror amal yoki e'tiqodni joriy etishdir. Bunday bid'at ayni zalolat bo'lib, uni shariatimizda rad etilgandir. Ulamolarimiz bid'ati hasana va bid'ati sayyi'a o'rtasini ajratib olish uchun asosiy mezon bu shariatimizning umumiy qoidalaridir deganlar. Mana bilib olishimiz kerak, qaysi bid'at hasana, qaysi bid'at sayyi'a. Shuni ajratish uchun mezon shu ekanki, dinimiz, shariatimizning umumiy qoidalari. Bu nima deganlari desa, payg'ambarimiz alayhi salatu vassalomning davrlarida kuzatilmagan biror bir amal ushbu shariat qoidalariga muvofiq kelsa, zalolatga boshlovchi bid'at sanalmaydi. Aksincha maqtalgan yaxshi bid'at sanaladi deb ulamolarimiz marhamat qiladilar. Xullas kalom azizlar, bu haqida ham gapirsak juda gaplarimiz ko'p. Mana bid'atlar to'lib ketdi hozir. Mana o'lik chiqqan xonadondagi bid'atlar, to'y to'ychiqlarimizdagi bid'atlar nihoyatda ko'p bid'at. Xurofotlar ayniqsa ko'p. Xotinlarda bo'lardi o'sha bid'at xurofotlar. Bid'atlarga ishonish, xurofotlarga ishonish ko'proq ayollarda bo'ladi endi. Hozir erkaklar ham undan ham o'tib tushyapti. O'sha masalan ancha xalqimiz bilib qoldi, endi ko'zi ochilib qoldi. Nima edi? Saparoyda to'y qilmas ekan deydi. Saparoyda narsa sinmasin deydi. Qaytdagi bo'lar bo'lmas gaplar. Masalan ana hayit oshi deydi, yil oshi deydi. U ham bid'at. Hayit oshi yoki yil oshi vahola mana shunaqangi qilib qiladigan bo'lsa, u ihson qabul bo'lmaydi azizlar. Yil oshi, hayit oshi degan narsalar u yo'q bizda. Ihson, sadaqot
qilib savobini bag'ishlasangiz, u mayli ruxsat boradi. Lekin yil oshi qilmasam bo'lmaydi. Hayit oshi qilmasam qarindoshlarimiz urushadi deb qiladi. Ana shu ishlar hammasi bid'at xurofotlar. Mana vaqtlaringizni olsam ham mana aytishligimiz kerak bo'lgan zaruriy gaplarni aytishibdi mana. Yetkizib qo'yinglar deb. Hozirgi kunda ba'zilarining ilmsizlik oqibatida turli bid'at xurofotlar yuzaga kelyapti. Masalan, ba'zi joylarda o'tganlar ruhini yod etish maqsadida shamchiroq yoqish, dinda asli yo'q turli ma'raka tadbirlarini joriy qilish. Sham yoqib qo'yadimi, arvoh kelib shu bilan o'ynar ekan deydi. Ha, shundaylarni ko'rganmisizlar? Nimaga chin sham yoqib qo'yibdi desa, ha, arvoh kelib o'sha shamni nima olov bilan o'ynashar ekanda dedi-yu. Shulasi bilan o'ynashar ekan dedi. Ana shu bid'at o'sha. Xo'p. Ba'zi hozirda bo'lib, ba'zi hududlarda inson vafotidan keyingi 3 kun ichida marosim qilib mehmon chaqirish odat tusiga kirgan. 3 kun ichida marosim nima deb qo'yadi bizda? 3 deydi yoki ma'raka deb qo'yadi. Shunaqangi deb nom qo'ygan. Vaholanki bunday qilish shariat hukmlariga ziddir. Bu haqda Xulosatul Fatavo kitobida bunday deyilgan. ولا يباح اتخاذ الضيافه عند ثلاثه ايام لان الضيافه تتخذ عند السرور ya'ni musibat yetgandan keyin 3 kun ichida odamlarga ziyofat qilib berishga ruxsat etilmaydi chunki ziyofat xursandchilik kunlari qilinadi u xursandchilik emas u o'lik chiqdi xonadondan musibat yetdi u xonadonga Demak, o'lgan odamni uyida marosim qilib, 3 kun ichida qo'y so'yar ekansan, maraka qilar ekansan degan narsa mumkin emas u. Chunki ziyofat u xursandchilik vaqtida bo'ladi. Mayitni dafn qilmay bir necha kun ushlab turish ham sunnatga xilof odatlardandir. Rossiyadan kelsin, boshqa yoqdan kelsin deb to'xtatib turadi o'liydi. Eng yomon narsa o'liydi to'xtatib turish. 3ta narsani hech kechiktirib bo'lmaydi deganlar. Birinchisi o'lgan odamni dafnini kechiktirib bo'lmaydi. Rossiyadami, boshqa joydami, kutib o'tirmang, tezda uni ko'ming. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlar, yaxshi bo'lsa Xudoni rahmatlariga tezroq qovushadi, yomon bo'lsa uni yelkasidan tezroq oborib qo'yib topshiring yelkasidan uyqudan ozod bo'ling deganlar. Shuningdek, yangi uy yoki markab sotib olganda biror jonliq so'yib, qonini uy yoki markabning ustidan oqizish ham xurofot ishlardandir. Bid'atlardandir bu ham. Bizlarda ham bilmadim, men boshqa joylarda bo'lsa kerak. Uy qursa yoki yangi sotib olsa, yangi mashina olsa, jonliq so'yib qonini uyga shu markabiga mashinasiga oqizib chiqar ekan. Jinnilikdan boshqa narsa emas endi. Ayollar o'rtasida mushkul kushod, bibi seshanba kabi tadbirlarni o'tkazish ham aynan mana shunday bid'atlardan sanaladi. Safar oyida safar qilib bo'lmaydi, roza oyida tuxum yeb bo'lmaydi. O'lik chiqqan xonadonda sumalak halim pishirilmaydi. Suya ichlama deydi, qarang. O'lgan odamni ballariga suya ichlama deydi. Tuxum ham yema deydi o'sha ballariga. Nimaymiş suya ichlasa dadasi ada azoblanarmish. O'sha ishlarni bid'at xurofotlarni qilsa keyin azoblanadi u. Xo'p. Masalan yana mana bitta ajoyib hayron qolarli ishlardan mavlid o'qilsa xonadon sohiblari qatnashmaydi. Qarang. Mavlid o'qisaymiz xonadon sohiblari o'sha marosim qilgan odamlar qatnashmaydi. Ishtirok etib bo'lmaydi degan bid'atlar. Baliq yesa jig'ildoni tozalanib luqmasi halol bo'ladi. Qarang. 70 yil harom pazli qilib harom yegan bitta baliq yeb qo'yishlik bilan u luqma poklanadimi u?
Mana shunaqangi bid'atlar ko'payib ketgan. Irim-sirimlarga ishonish, unga ixlos bilan amal qilish Alloh taologa yaqinlashtirmaydi, balki uni g'azabiga olib borib Alloh taolodan azizlar uzoqlashtiradi. Mana oxirgi gapimiz Abu Ayyub Sixtiyoni aytadilarki, bid'atchi o'z bid'atida qancha tirissa Allohdan shuncha uzoq bo'ladi degan ekanlar. Qancha shu bid'atni mahkam ushlasa, Alloh subhanahu va taolodan shuncha uzoqlashib boraveradi. Shu bid'atlarga amal qilish, shunga ixlos qilib, shunga astoydil bo'lish oqibatida Allohdan uzoqlashligi nima oshib boraveradi deb marhamat qilgan ekanlar. Xurofot degani, mana xurofot nima degani deyaptilar. Bid'at, xurofot degani ikkovsi sinonim so'zlar deb qo'yadi-yu, lafzi boshqacha-yu, ma'nosi bitta. Yangi paydo bo'lgan, asli yo'q ishlarni o'sha bid'at deydi arabchasiga. Xurofot hammasi o'sha sinonim degan so'zlar. Suhbatda o'sha gapirib turganda, bid'at, xurofot, yangi paydo bo'lgan ishlar deb odamlar tushunsin uchun, ana shunaqangi qilib 2ta, 3ta, 4ta variantini keltirib yuboradi. Xurofot degani shu. Alloh hammamizga tavfiq bersin, hidoyat ato aylasin. Eshitganlarimizga Alloh taolo amal qilishlikni o'zi nasib va muyassar aylasin. Xo'p, mana duo so'ragan birodarlarimiz bor ekanlar. Xo'p. Safarda deyaptilarmi? Safarlarni Alloh taolo o'zi behatar beshiyas qilsin. Mana bir birodarimiz farzand kutyapti ekanlar. Ayolim og'ir ahvolda, bir duo olib bering jamoatdan. Farzandim ham salomat, dunyo yuzini ko'rsin. Uni onasi ham salomat qolsin deb yig'ilab duo so'ranlar. Bir kishi duo qilaylik Alloh taolo barcha musofirlarimiz qatorida birodarlarimiz yani safarlarni behatar qilsin, beshiyas qilsin. Mana bu farzand kutayotgan birodarimizni ham, farzandlarni ham, juhta halollarni ham Xudo o'zi salomat qilsin. Salomat ko'zlari yorishligini Alloh o'zi nasib va muyassar aylasin. Alloh hammalarimiz oqibatlarimizni xayrli qilsin. Qancha birodarlarimiz duo so'raganlar, mana bemorlar bor. Alloh shifoi komil, shifoi ojil bersin. Sihatlik, ofiyat ato aylasin. Bi fadlika va karomika, bi rahmatika ya rahmat.